bo'lsang kim yig'laydi? 4-bob. O'zingning foydang uchun o'zingga talabchan bo'l. Risoladagidek kechayotgan, anglangan hayotning shak-shubhasiz shartlaridan biri o'zini intizomga bo'ysundira bilish. Bu sizga barcha zarur ishni bajarish imkoniyatini yaratadi. Qalbingizning tub-tubida buning kerakligini tushunasiz. Shu ishni qilgingiz kelmagan paytlari ham. O'zingizni intizomga bo'ysundira olmasangiz, oldingizga aniq maqsadlar qo'ya olmaysiz, vaqtni samarali taqsimlay olmaysiz, boshqalar bilan yaxshi muomalada bo'la olmaysiz, hayotingizdagi qora kunlarni yengib o'ta olmaysiz. Natijada sog'lig'ingiz haqida qayg'urmaysiz va o'zingizdagi optimizmni boy berasiz. Fikrimcha, o'zingizni intizomga bo'ysundira olish ko'nikmasini o'zingizning foydangiz uchun tarbiyalashingiz kerak. Chunki o'zingizga nisbatan talabchanlik haqiqiy g'amxo'rlik alomati. Agar o'zingizga talabchanlik bilan qarasangiz, siz o'z shartlaringiz asosida mulohazaliroq, mazmunliroq umr kechira boshlaysiz. Bayni irmoqda suzib ketayotgan quruq barg kabi tabiatning ayni damdagi injiqliklariga ixtiyorsiz bo'ysunib ketavermaysiz. Men bot-bot ta'kidlayman. O'zingizga qanchalik qattiqqo'llik bilan yondashsangiz, hayot sizga shunchalik yumshoqlik bilan yondashadi. Hayotingiz sifati oxir-oqibat sizning qarorlaringiz va nimalarni afzal ko'rishingiz bilan aniqlanadi. Bu siz tanlagan kasbda, o'qiyotgan kitoblaringizda, ertalab turadigan vaqtingizda, kunduzgi fikrlaringizda ko'rinadi. Agar iroda kuchini bosqichma-bosqich chiniqtirib borsangiz va hamisha to'g'ri qaror qabul qilishga harakat qilsangiz, vaziyatdan chiqib ketishning yengil yo'lini qidirmasdan o'z hayotingiz ustidan nazorat o'rnata olasiz. Muvaffaqiyatga erishgan odamlar hech qachon vaqtini vaziyatdan oson chiqib ketishga sarflashmaydi. Ularda qalb amriga quloq tutish va aql bilan ish yuritish jasorati yetarli. Aynan shu ko'nikmalar ularni buyuk odamlarga aylantiradi. Muvaffaqiyatga erishgan odamlar bu o'zida omadsizlar bajarishni yoqtirmaydigan ishlarni uddalash ko'nikmasini shakllantirgan odamlardir, deydi mutafakkir Gray. Darvoqe, u bularni albatta yoqtirish shart emas, lekin iroda kuchi unda istaklar va afzal ko'rishlardan yuqori turadi. 19-asrda yashab o'tgan ingliz yozuvchisi Thomas Henry Gexley ham shunga o'xshash xulosaga kelgan. Aftidan har qanday ta'limning eng qimmatli natijasi bu senga yoqadimi yo'qmi? O'zing qilishing kerak bo'lgan ishni vaqtida amalga oshirishga o'zingni majburlash qobiliyatidir. Aristotel bu hikmatni boshqacharoq ifodalaydi. Biz hamma o'rganganlarimizni faqat ish jarayonida o'zlashtiramiz. Misol uchun, qurilishda ishlagan odam quruvchiga aylanadi. Arfa chalgan odam arfachiga. Shu tarzda biz adolatli ish qilgan paytimizda adolatliga aylanamiz. O'zini boshqarish talab qiladigan xatti-harakatlardan o'zimizni idora qilishni o'rganamiz. Jasurlik ko'rsatganimizda esa mard odamga aylanamiz.